499 mingga komplekt спальный garnitur. Nima uchun bunchalik arzon deyapsizmi? Chunki Alif Nasiya Texnocity bilan hamkorlikda 70% gacha chegirma e'lon qildi va siz ekranlaringizda ko'rib turgan турецкий dizayndagi, sifat kafolatiga ega bo'lgan mana shu ortopedik matraslari ham ichida bo'lgan mana shu спальный garniturni oylik bor yo'g'i 499 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Boshqa joylarda oylik to'lovi 199 ming so'mgacha chiqadigan Vivo Y03 telefonini siz Texnocity hamda Alif tomonidan taqdim etilayotgan aksiyada bor yo'g'i 99 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ajoyib taklif. Bu taklif esa sizni ham qiziqtirib qo'yishi aniq, chunki oldinda yoz. Royson 12 talik invertor konditsionerlarni esa ushbu aksiyamiz doirasida bor yo'g'i 249 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. 36 yoki 48 oy emas, bor yo'g'i 24 oy muddatli to'lovga. Hozir sizga misol tariqasida bor yo'g'i uchtagina mahsulotni ko'rsatdik, lekin ushbu aksiyamiz doirasida Texnocityning Guliston, Yangiyo'l, Chirchiq va Bekobod filiallaridagi barcha mahsulotlar 70% gacha chegirmada. Xuddi yuqorida aytganimizdek, arzon narxlarda taqdim etilmoqda. Shoshilib qoling, chunki aksiyamiz 3 kun, 4, 5 va 6 aprel kunlari amal qiladi.